Bazı kişilerimiz nima uchun odamlar namoz o'qib turib yolg'on gapirishadi degan savolni berishyapti. Ba'zi bir kishilar nima uchun hajga borib kelib turib, yana odamlarni aldab mol-mulkini olib qochadi odamlar. Sababi nima deb so'rashyapti. Yana ba'zi birlar odamlar ro'zani tutib bo'lib, ertasiga hayit kuni yana nima avvalgi holiga qaytishib qolyapti deb so'rashyapti. Yana ba'zi bir ixlosli kishilarimiz, xo'p, namoz o'qidik, roza tutdik, haj umra qildik, zakotni ham berdik, endi nima qilamiz deb so'rashyapti. Mana shu savollarni hammasiga islomdagi odob, axloq, ruhiy tarbiya masalasi javob beradi. Aynan ana shu nuqsonlar siz bilan bizni tashvishga solayotgan masalalarni tubi hali biz ruhiy tarbiyani boshlamaganimizda. Ibodatlarni sirtda, namozni rukuni, qiyomini, sajdasini qoidalarini o'rganyapmiz. Lekin shu paytda qalbni qandoq tutish kerak, hali ta'lim olganimiz yo'q. Roza tongdan boshlab niyat bilan quyosh botguncha oziq-ovqat va shahvatdan o'zini tiyib turish ekanligini tushundik. Bunga ham amal qilyapmiz, lekin hali ro'zaning mohiyati, uning ruhoniyatini o'rganganimiz yo'q. Haj Makka mukarramaga borib, tavof qilib, sa'y qilib, boshqa arkonlarini ado etib keladigan ibodat ekanligini bildik, ko'rdik, qisman qildik. Lekin hajning mohiyati, ruhoniyati, haj paytida inson qalbini qanday tutmoqligi kerakligi to'g'risida hali dars olganimiz yo'q. Zakot ham shundoq. Ana ibodatlarimizda, qilayotgan amallarimizdan ko'nglimiz to'lmayotganligi, nima uchun deb savol berayotganligimizning asosiy boisi ruhiy tarbiyani hali o'rganmaganimiz. Ruhiy tarbiya